bugun lesson 6 Percy buttons degan temadagi darsni bugunimiz oldi bilan yangi so'zlar, ya'ni new words and expressions din birinchisini ko'rib baqsaq beggar bu tilamchi degan gap. Okay? Number 2 food bu yemeklik degan gap. Savodoshlar yemeklik bilan tamoqni aralashtirib qo'ymaylik. Tamoqni nima deydik? Meal deydik. Xuddi mana ekranda ko'rganingizdek, meal degan shu bir vaqtlik tamoq qartilgan. Tamoqdan savodoshlar breakfastni biladi, deganlik nashta. Lunchni biladi, tushlik tamoq. Dinner, kashlik tamoq, and supper degani kashrak yeydigan, bir ba'zi yo'qning aralig'ida yeb qo'yadigan bir kashrak yeydigan bir tamoq bu. Qisqasi bir vaqtlik tamoqni qanday meal deymiz. Hamda bugungi darsimizda kelayotgan food degan-chu, food degan yemeklik qartilgan. Okay? Masalan, meva chevini yemeklik deymiz. Nonni yemeklik deymiz. Masalan, har xil ushaq narsalarning hammasini qo'shib umumiy jihatdan qanday yemeklik deb ataymiz bu. Ingliz tilida mana shunday. Food degani shu umumiy tavsiy yemeklikniki. Tamoq degan shu bir vaqt tamoqqa endi meal deb aldığanligimizni bilasiz, okay? Shuni bir ta'kidlab qo'yishni to'g'ri topdim. Okay, number 3 pocket degan yanchoq. Odamning kiyimning yanchoqi, ishtonning yanchoqi, chaponning yanchoqi deydi, yanchoq, pocket. Number 4 call at. Bu visit o'xshab turgan bir so'z. Visit degan nima? Ziyorat qilish qo'y. Visit bilan asosan o'xshab turgan bir so'z. Call at deb ishlatadi odatda. Okay? Masalan, he masalan bir odamni misol qilib, he visits all the houses in the street every week deb keladi bugungi darsimizda. Albatta visits deb kelmaydi, buning o'rniga calls at deb keladi. Demakchi, he calls at all the houses in the street every week. Desakmi o'xshash degan gap. Mashqisini o'rganamiz. Okay? He visits all the houses in the street every week bilan he calls at all the houses in the street every week degan asosan o'xshash ma'nosi. Ya'ni visit bilan call at ziyorat qilish degan ma'nosi bor. Okay? Okay. Yangi so'zlar ko'p emas, qolganlarini biz tekstni o'rganib ketib deb bugunimiz. Yana bir qatim esingizga solsam, bugungi dars 6-dars, ya'ni Percy buttons degan temadagi dars. Yangi so'zlari yuqoridagidek. Beggar, food, pocket, call at. Okay? Endi tekstni o'rganishdan burun qiladigan bir muhim ishimiz bor. U nimada? Savolni bir ko'rib o'tish. Ya'ni tekstni o'rganib bo'lib biz javob berishga tegishli savolni bir ko'rib o'tish. Shundaqmi? Savol nima ekan? Who is Percy Buttons deydi. Darsimizning temasi mushu endi. Mushu kishining ismi Percy Family Buttons degan. Demakchi, kim bu demakchi bu savolda. Ya'ni Percy Buttons degan kim degan gap bu. Okay? Undan biz hozir qanday tekstni ko'raylik. Mushu tekstni o'rganish orqali mushu savolga javob berib boqaylik. Percy Buttons degan mushu darsimizning temasida o'tirib qo'yilgan bu odam zodi kim? Okay? Qarang, men boshlab aytdim hamsa bir jumla o'qib va tarjima qilaman. Andan keyin biz mushu o'rgangan tekstimizdagi jumla shakllariga asosan qanday mashqlarni ishlashni boshlaymiz. Okay? I have just moved to a house in Bridge Street dedi. Men yillar ko'chib bordim bir uyga Bridge ko'chasidagi degan gap qilma so'z ma'nosi bo'yicha tarjima qilsak. Okay? Hozirgi putgan zamanni biz birinchi qismda bakchiq tushundirgan. Sizning to'liq xabaringiz bor. Hozirgi putgan zamonlarda qanday bir narsa ekanligidan to'liq xabaringiz bor, shuni men yerda jiq to'xtalmaymiz. Okay? Men yillar ko'chdim bir uyga, moved to a house. Have moved to a house. Ko'chdim bir uyga,
in Bridge Street, Bridge ko'chasidagi deydi. Ravon olsak nima bo'ldi bu jumla? Men elala Bridge ko'chasidagi bir uyga ko'chdim degan gap. Okay? Bir uyga ko'chdim. Deb bo'lib, yana bir qatim deb qo'yay, esingizga deb qo'yay. Hozir qilib bitgan zaman mal. Okay? Kanadalar o'tgan oddiy zamonda bir jumla kelyapti qarang. Yesterday, a beggar knocked at my door. Tunugun bir tilamchi chakdi ishkimni degan gap bu. Knocked at my door. O'tgan oddiy zaman. Knocked degan nima? Knock. Ya'ni amaliyotda knocked at bundaq so'z birikmasi bo'lib kelyapti-ku, at ni agashtirib kelib, knock degan so'z. Demakchi knock at bo'lsa asl shakli desak, knocked at degan o'tgan zaman shakli bo'ldi belgilangan, shundaqmi? Okay? Ya'ni tunugun bir tilamchi mening ishimni chakdi deydi. He asked me for a meal and a glass of beer. Ask me for. Me'arki ask someone for something deydigan majmul shaklini men alayda bir yezib tushuntirib o'tib kelsam qarang. Ask someone for something degan nima? Ma'lum birisidan ma'lum bir narsani so'rash degan gap. Ya'ni birisidan bir nima so'rash degan gap bu. Masalan, buning bir jonli misol olsak qarang. He asked me for some money yesterday desak nima bo'ldi? Bu tunugun mendan azroq pul so'radi degan gap bu. He asked me for some money. Ya'ni ask someone for something. Ya'ni ask for da birlik keldi. Ya'ni parchalab tushunsak shunday qildi. Ask someone for something. Birisidan bir nima so'rash deganni mustaqil ifodalaymiz. Ask bir nima for bir nima deb. Okay? Amaliy jumlada mana hozir degandek he asked me for some money yesterday. Bu so'radi mendan azroq pul tunugun. Ya'ni u tunugun mendan azroq pul so'radi degan gap bu. Okay? All right. Ask for ninkelikda bir turaqli so'z birikmasi ekanligini unutib qolmaylik. Ask someone for something deyilgan ask for degan narsani, mana jumla shaklini unutib qolmaylik. He asked me for a meal dedi. U mendan bir tamoq so'radi degan gap bu. Tugmabda, so'ragan narsa tugmabda qarang. A meal and a glass of beer dedi. Yana bir chuqur tamoq bilan bir stakan pivo degan gap qo'yadi. Okay? Ya'ni u mendan bir chuqur tamoq, ya'ni bir vaqtlik tamoq deb olsak bo'ldi. U mendan bir vaqtlik tamoq bilan bir stakan pivo so'radi deydi. Okay? Bunu o'tgan oddiy zamon, diqqat qiling. In return for this, the beggar stood on his head and sang songs. In return for this degan nima? Buning badaliga yoki buning o'rniga degan gap. Return degan qaytarish ku. Ya'ni buni qaytarishning o'rniga deganda bir gap bor. In return for this degan. Okay? Yine bunun o'rniga the beggar tilamchi nima qildi deydi? Stood on his head. Stood on his head degan stand on his head ning o'tgan zaman shakliga qarasangiz stood degan stand ning o'tgan zaman shakli. Ya'ni stand degan tik turish degan gap to'g'ri. Stood degan shuni o'tgan zaman shakli. Nasıl qanday turdi deydi bu? On his head beshida. Ya'ni beshini pastga qilib, ya'ni beshini yaga qilib tudi demakchi. Alqi beshi yaga put osmonga olib tudi demakchi-ku. Stood on his head. Ma on his head degandiki onga diqqat qilaylik. His head degan uning o'zining beshi degan gap. On degan shu beshida tudi deymizmi? Putongda tur. Beshingda tur deb qo'ydik-ku. Putongda tur degan shu putung yadi tursin degan gap-ku. Beshingda tur degan shu beshing yadi tursin degan gap-ku. Stood on his head. The beggar stood on his head. Yani bo'ldi? Tilamchi beshida turdi deydi. Beshi bilan turdi deydi. Ta'bir qilib. Okay? And shundaqla sang songs deydi. Sang degan nima? Sing ning o'tgan zaman shakli, ya. Hozirgacha savodishlar xili yaxshi to'liq bir tushunchaga ega bo'lib qoldi. Fe'llarningki asl shakli, o'tgan zaman shakli, putgan shakli to'g'riliq.
Men o'tganda darsda degandim, yaxshi lug'atdan birini setib olib, yaningizda saqlash qandoq? O'rganishning eng unumli usuli. Sababi nima? Bunday deyishimning sababi bundan keyin endi hamma fe'llarningki asl shakli qanday bo'ladi, o'tgan zaman shakli qanday, bitgan shakli qanday deb mendan so'rayolmaysiz. Shunday qilib biz uchrashamaymiz-ku bevosita. Shunday qilib shu savollarningki bir yaxshi lug'at setib olib, lug'atdan fe'llarni o'zishni umid qilaman. Yani yaxshi lug'atlarda qanday asosan bir to'liq berilgan bo'ladi fe'llarningki asl shakli, o'tgan zaman shakli, bitgan shakli degan demakchi ma'lum bir fe'lningki asl shaklining yeniga tirnoqcha o'tgan zaman shakli bilan bitgan shaklni bergan bo'ladi yaxshi lug'atlarda. Shu lug'atdan birini setib olishingizni umid qilaman. Agar qiziqsangiz hayottilim.com degan tor bekitimizga kirib, ulanmalar degan yerga qarasangiz, pastkiroq tushsangiz tavsiya qo'ygan bir necha yaxshi lug'at bor, shulardan birini setib olsangiz bo'ladi, xohlasangiz. Okay? Xo'shunda o'zimizning gapga qaytib kelsak, sang degan singning o'tgan zaman shakli, ya'ni naqshi etish fikir singning o'tgan zaman shakli. Undan so'ng sang song degan naqshi etdi degan gap bu. O'tgan zamanda bayon qilib jumlani qarang, ha? Boshdan desak bu jumlani in return for this degan nima? Buni qaytarish o'rniga yoki buning o'rniga yoki buning badaliga degandek gap ku, ha? The beggar stood on his head and sang songs. Tilamchi beshi bilan turdi va naqsh etdi degan gap, bu naqshlarni etdi degan gap. Okay? Davomini ko'raylik qarang, ha? I gave him a meal. Gave degan nima? Give ni o'tgan zaman shakli, ha. Men berdim uningga bir vaqt tamoq dedi. Okay? He ate the food and drank the beer. Ate degan nima? Eat ni o'tgan zaman shakli, ha. He ate the food degan food nima degan to'q yemaklik, ha. Men tamoq qatilgan-ku. Lekin tamoq bilan yemaklikni ayrim deymiz deb abiyam tushundirdim, men yodingizda bo'lsa. Demak, meyerdagi food ne? Bu yemaklikni yedi yoki tamoqni yedi deb olsaqmi xato emas, okay? Ya'ni he ate the food, tamoqni yedi and drank the beer. Va ichdi, ya'ni u yedi tamoqni va ichdi pivoni degan gap bu. Jonliq tilda deymiz. U tamoqni yedi va pivoni ichdi dedi. Then he put a piece of cheese in his pocket and went away. Then degan nima? And then degan gap bu. And then he put a cheese. Put degan nima? Put deganki asli ma'nosi qo'yish deydi. Masalan, kitapning ustaligiga qo'yish, masalan, qachini nimaga qachini bir yerga qo'yish deganda qo'yish ku, ha? Put bu yerda masalan asli ma'nosi bo'yicha qo'ydi deb olsak, o'tgan zaman shaklida kelyapti, men unutganman, ha? Yani o'tgan zaman shaklida keldi deb tushunsiz, asl shaklida keldi deb tushunmaysiz. Nimishqa bu o'tgan zamandagi bir hikoyani bayon qilib turgan hikoya, shundaqku. O'tgan zamandagi bir ish harakatini bayon qilib turgan jumla demakchi. Bu gapimni tushunolmay qolmang. Put ninki asl shakli mo put, o'tgan zaman shakli mo put, bitgan shakli mo put to'g'ri. Men yerda qandaq o'tgan zaman shaklida tushuning demakchi men yerda. Okay? Ya'ni and then u qo'ydi deydi. Nimani? A piece of cheese. Bir parcha erimchik degan gap bu. Cheese degan erimchik, pishloq. Okay? Ya'ni u qo'ydi bir parcha erimchikni deydi. Qayaga? In his pocket. O'zining yanchiqqa ichiga degan gap in his pocket degan, ha. Buni qo'ydi deb asaqda qamlashmoqda aka. Demak, yanchiqqa biz inglizchada qo'ydi, falan bir narsani yanchiqqa qo'ydi deb bunda ifodalaganni uyg'urchada jonliq qilib qanda soldi deymiz-ku, ha. Shuna boshdan kelsak bu gapni. Ondan u soldi bir parcha erimchikni o'zining yanchiqqa deydi. Yoki yanchiqning ichiga. Okay? In his pocket. Put a piece of cheese in his pocket, okay? Tugmabdi jumla qarang. And shundaqla went away. Went away degi went nima? Go ni o'tgan zaman shakli, ha. O'tgan zamandagi bir o'y fikr bu, ha. Dag'andikin o'tgan zaman shaklini ishlatadi bu fe'lninki, ha. Also went away degan shu go away ninki o'tgan zaman shakli desak, ketib qoldi deb tushunsak bo'ldi-ku. Okay?
away degan nima shu ketib qilish yoki joydan qo'zg'alib ketish degandek ishlar bir so'z deydi away degan. Okay? Fail emas, rubbish amaliyotda. Demak, o'g'lim away deganda qandaq shu joydan ketib qolgan, o'rinda yo'q degandek ishlar bir so'z deb tushunsangiz bo'ldi. Ya'ni yerda went away degani shu ketib qoldi deb olsak bo'ldi. Undan sonra bu cümlenin umumiy jihatdan aldikanni bağlaştırıp menda olsak bo'lar. Andan bu bir parça erimchikni yanchiqqa soldi va ketib qoldi dedi. Later a neighbor told me about him. Later degan keyin degan gap yoki keyinroq. Ashundan keyin demakchi u. Ash ish bo'lgandan keyin. A neighbor bir qo'shna dedi. Told me dedi menga dedi about him. U to'g'riliq aytib berdi demakchi u. Okay? Later a neighbor told me about him degan shu. Keyinroq yoki shu kuni sal keyinroq ozroq vaqtdan keyin demakchi u. Bir qo'shnam menga u to'g'riliq aytib berdi dedi. Everybody knows him. Qarang, told me deki told, tell na o'tgan zaman shakli. Nayt diqqat qiling, jumlalar o'tgan zamanda bayon qilinib kelyapti. Mishaga qadar. Misha biz hozir ko'makchi bo'lgan jumlaga qadar. Bu jumlada nima dedi? Everybody knows him. Da knows da bilish, tonish degan know K N O W degan. Bilish, tonish degan know. Okay? As nimishq qo'shilib qoldi kayniga, knowning kayniga nimishq as qo'shilib qoldi chunki everybody degan birlik ism. Birlik ism, ism deymina almash. Everybody degan har biraylan, ya'ni bu birlik almash. Okay? Hammaylan demedi. Ya'ni nurg'un odam emasmi? Everybody degan ama so'z ma'nosi har biraylan degan gap. Har biraylan degan so'zdan chiqib turdi, bu birlik ism. Birlik ism emas, yana shu almash, birlik almash. Okay? Yine qisqasi uğutan. Everybody degan so'z uğutan. Yine birlik ism yoki birlik almash deb olsak, jumlaning egisi birlik ism yoki birlik almash bo'lib kelganda, hozirgi oddiy zamonda bo'lsa u jumla fe'lning keyiniga nima qo'shildi degan to'q, fe'lning keyiniga as qo'shildi degan bir qoida bor. Shuning uchun kelayotgan as avo demoqchiman. Bundan everybody knows him deganni deb tushunamiz. Har biraylan uni tanıydı deymiz. Deb olsak bo'ldi. Bu yerdagi har biraylan kimga qaratilgan? Shu hammalarga qaratilgan-ku. Ingliz tilida birlik sifatida ishlatadi, ya'ni birlik shaklda ishlatadi shu everybody degan so'zni. Amaliyat buni anlatadigan ma'nosi Uyg'ur tilida hammalar deb olsak to'g'riroq chiqadi, muvofiqroq chiqadi. Ya'ni hammalar uni tanıydı deb olsak. Bundan savol so'rashingiz mumkinmi? Hammalar degan nurg'un odam qaratilgan tursa, qanday ular birlik bo'lib qoladi? Shuning uchun no degan ism fe'lning keyiniga as kammis to'g'rilar to'g'ri deb unda ta'tir chirmoq so'rasangiz bo'lmaydi. Men hozir degandek everybody degan ingliz tilida birlik ism Uyg'ur tilida qandaq uni birlik ism qilib tarjima qilsak to'g'ri mos kelmaydi. Masalan, har biraylar uni tanıydı desak, to'g'ri mos kelmaydi. Malqi gapning gap ravon chiqmaydi demoqchi. Gap yaxshi ravon bo'lmaydi. Buni har biraylarni hammaylarni deb olsak to'g'ri bo'ldi Uyg'urchada demoqchiman men. Okay? Shuning uchun men inglizcha bo'yicha birlik ism deb turib o'zining kendiga agishib kelayotgan fe'lning kendi as keldi deb bunda olamiz. Okay? O'zing gapning qisqasi everybody knows him degan har biraylar uni tanıydı degan gap uni Uyg'urchada jonli qilib hammalar uni tanıydı deb olamiz. Bu jumla tugadi. Bu hozirgi oddiy zamon. Nimish hozirgi oddiy zamon ifodalarida bu jumla nimish bu yerning yoqi biz birinchi tekstning birinchi jumlasini hozir bitgan zaman dedingiz ma'lum. Uning kendiliklarning hammasini o'tgan oddiy zaman deb kelib, hamda tuyuqsiz bu hozirgi oddiy zamonda bo'lib qoldi bu everybody knows him degan jumla desangiz, hammalarning uni tanıydiganligi bir odat xarakterlik yoki bir pak tariqasidagi bir o'y fikr. Shuning uchun hozirgi oddiy zamonda ifodalanadi. Ma'lum qilmaydi. Hozirgi oddiy zamonda nima istadigan, nima istab tushundigan yodingizda bo'lsa. Hozirgi oddiy zamonda ifodalangan o'y fikrlar, qanday o'y fikrlar? Odat xarakterlik, odatga aylangan o'y fikrlar yoki bo'lmasa o'zgarmas haqiqat yoki o'zgarmas
paketlar, dek shunday narsalar tasvirlangan yoki bayon qilingan zaman shaklini deydi, hozirgi oddiy zamon deydi. Mana tushunayli, okay? Uzun gapning qisqasi everybody knows him degan nima? Hammalar uni taniydi ekan yoki taniydi. His name is Percy Buttons. Uning ismi Percy Buttons. Mana hozirgi oddiy zamon deyapti. Demakchi, uning ismi Percy Buttons bo'lishi bu bir odat xarakterli yoki o'zgarmas bir paket yoki haqiqat. Okay? Tunugun Percy Buttons bo'lib bilib, bugun boshqa bir narsa bo'lib qolgan ish yo'q. Okay? Shuning uchun hozir oddiy zamonda ifodalanadi majmua. Davomini ko'rsangiz, he calls at every house in the street once a month and always asks for a meal and a glass of beer. Uzunroq jumla, lekin tushunish tasamiz qaram. He, u deydi. Calls at nabiyan men tushundigandim. Call at deganimda shu ziyorat qilish deganda ketdi bo'la. Every house, har bir uyni deydi. Nimishqa callning keyingi askilib oldi? Jumlaning ikkisi uchinchi shaxs birlik. Bu hozirgi oddiy zamondagi bir jumla, unutqanmayli. Shuning uchun callning keyingi askilib oldi. Undan sonra he calls at every house degan u ziyorat qildi har bir uyni degan gap bu. Qayerdagi? In the street, ko'chadagi deydi. Qanchalik vaqtda bir? Once a month. Ayda bir qatim degan gap bu. Once degan bir qatim degan gap bu. A month degan bir oy, bir qatim ayda bir degandek. Bir qatim bir ayda degandek gap bu. Uyg'urchada buni bir ayda bir qatim deb olamiz, once a month. Okay? And shundaqla always davomli asks for a meal and a glass of beer. So'raydi bir vaqt tamoq bilan bir stakan pivani deydi. Ya'ni u har oyda bir qatim ko'chadagi, ya'ni shu mahalldagi demoqchi u, har bir uyni ziyorat qiladi va davomli bir vaqt tamoq bilan bir stakan pivo so'raydi deydi. Demakchi, uning bunday qilishi qanday odat xarakterli bir ish demoqchi u. Odat xarakterli bir ish bo'lg'achqa hozirgi oddiy zamonda ifodalanadi. Bayaq gapimga qaytib kelsak. Okay? Tushunib oldingiz? Percy Buttons'ning kimligini, dialogni qaytib boshdan videoni keyinga yondirib o'qisangiz texi yaxshi, yondirib anglasangiz texi yaxshi. Chiq o'qib, chiq mashq qilib, hatto ko'chirib bezib deganda yodlab, hatto o'zingiz ayrim tarjima qilib jumla qilib olsangiz texi yaxshi. Okay? Ma'lum bilan bo'ldi qilmang demoqchi u. Bundan sonra dialog savoldoshlar o'qilishi va ma'nosi shundoq hozir tushundigandek, endi biz qanday qilamiz? Savolga javob berib o'tib, anamki mashq qilib ketaylik qarang. Who is Percy Buttons? Percy Buttons kim? Bunda javob beramiz bu savolga qarang yaga. Bu savolga he is a beggar. Deb javob bersak bo'ladimi? He is a beggar. U bir tilanchi deb javob bersak bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Okay? Oddiy javobda he is a beggar deb. Albatta agar bu savolga murakkabroq qilib javob bermaydisangiz, men to'liq qarshi olaman. Shu videoning tigidagi bo'shroq inkas yozgan yerga qanda o'zingizning javobingizni, o'zingiz to'g'ri javob o'ylagan javobni qoldirib qo'ysangiz, men albatta uningga inkas qaytarman. To'g'ri bo'ldi yoki bundan o'zgartirdim. Okay? Xo'sh, shunda bo'lsa, hozir biz nima ish qilamiz? Darhol yozuvchi mashqni nimalarga mashqlar kirib ketaylik. Bilib oldingiz savoldoshlar, o'tgan oddiy zamon bilan o'tgan oddiy zamonda ifodalangan shunday bir tekstgan bu, asosligi. Mashqimizning birinchi bo'ligi nima? Summary writing, ya'ni xulosa yoziqchiligi. Answer these questions in not more than 55 words. Bu savollarga 55 dona so'zni oshirib o'tmay qanda javob bering deydi bu. 6 dona savol bor ekan. Qolganini o'zingiz ishlamay birinchisini ishlab beray, okay? Has the writer just moved to a house in Bridge Street or not? Nima gap bu? Hozir tutgan zamondagi bir jumla bu, Has dili bilyapmiz, The writer just moved, ya'ni has bilan moved anda hozirgi tutgan zamondagi jumla qurilmasi bu, asosli formulasi jumlaniki. Okay?
Sualımızda ifadalındı o. The writer has degan hazır tutgan zamanninki aldı qo'shilg'isi deyli. Iginin aldı o'tib sual jumla eslatdik va. Agar u iginin keyinda bo'lgan bo'lsa, masalan, the writer has just moved degan bo'lsa bir bayon jumla bo'ladi, ha. Deb qo'ydim men bir qatim. Esingizda sanani deb qo'yish uchun boshqa maqsad yo'q. Undan sonra bunda tushunimiz bu jumlani up to degan gapmi writer. Has the writer, okay? Just moved. Ella ko'chdimi deydi. To a house bir uyga deydi. Qayerdagi in Bridge Street. Bridge ko'chasidagi deydi. Mu yoq. Ya'ni ko'chdimi yoq demakchi or not, okay? Uptor ya'ni uptor Bridge ko'chasidagi bir uyga ko'chdimi yoq? Just degan ella. Uptor Melila Bridge ko'chasidagi bir uyga ko'chdimi yo'q deb so'rayotdi. Buning javobi nima bo'ldi? Yes, he has. Yes, he has. Ya'ni to'liq desak bu gapni yes, he has just moved to a house in Bridge Street degan gap bu. Buni qisqartirib yes, he has desaklar bo'ladi-ku, okay? Undan so'ng 2 3 4 5 6 lar o'zingiz qolib qoldi. Cho'qim astoydil muomala qilib ishlashingizni umid qilaman, okay? Key structures qarang. Halqiliq jumla qurilmalari. A qismida yo'q, A emas ekan. The and some. Ya'ni the some larninki selishtirilishgan ma'no. Oldi bilan bilan some ni qanday selishtirishga ko'rib boqaylik qarang. We can say dedi. Biz bunda deymiz dedi yoki bunda desak bo'ladi dedi. A pen. Okay, bu tushunishli bu. Bir qalam deganni a pen deymiz. Some pens bir necha qalamlar degan gap bu tushunishli bu. A book bir kitob, some books bir qancha kitoblar, a picture bir rasm, some pictures bir qancha rasmlar, a glass of milk bir stakan sut, some milk degan azroq sut bu. Bu yerga some'ni azroq deb olamiz. Bir qancha demaymiz bu, okay? Chunki sanig'ilmaydi. Sutni bir qancha sut demaymiz bu. Ha, sutni miqdori bilan ataymiz. Masalan, a glass of milk yoki 2 glasses of milk, 3 glasses of milk deymiz, lekin demakchi o'g'lim milkning kayniga askanmaydi. Buni biz birinchi qismda o'rganib bo'lgan amaliyotda sanig'il bo'ladigan ismlarga qanday bir qancha deb olamiz. Masalan, some pictures bir qancha rasmlar deb. Sanig'il bo'lmaydigan ismlarga ya miqdori bilan ataymiz hozir degandek. Masalan, bir stakan sut degani a glass of milk, 2 stakan suv degani 2 glasses of milk deymiz. Yoki azroq sut deb bilqi. Mancha stakan deb o'tamiz. Azroq sut deb ham some milk deb ham da'atsaq bo'ladi-ku. Lekin tushunishli-ku, ha. Demakchi, some ham sanig'il bo'ladigan ismlarga ishlatildi. U chaqda bir qancha deb tarjim qilindi. Ham sanig'il bo'lmaydigan ismlarga ishlatildi. U chaqda azroq deb tarjim qilindi degan gapni siz jiq o'rgangan, ha. A bag of flour. Flour degan un, bug'doy uni. Ya'ni a bag of flour degan nima? Shu bir xalta un degan gap. Ya'ni bagni xalta deb tushunsak bo'ldi, okay? Some flour, azroq un. Bu milk o'xshashlamay hol. A bar of soap. Bir to'qash so'pin degan gap bu. Yadingizda bor. Birinchi qism kitobda biz so'pinni sanig'il bo'lmaydigan ism deb bo'lgan to'qa. Bu yerda qayta takrorlamaymiz bu gapni. Qisqasi bir to'qash so'pin desak bo'ladi, masalan, a bar of soap. Yoki 2 to'qash so'pin bo'lsa 2 bars of soap desak bo'ladi. Lekin masalan manchi to'qash deganni deb o'tamay azroq so'pin deb alsaq qanday some soap deydi. Okay? Some soap desak xuddi mana un bilan bu sutga o'xshash sanig'il bo'lmaydigan ismlar nima azroq deb olamiz-ku some'ni. Okay? Esingizda bo'lsin, sanig'il bo'lmaydigan ismlardan milk, flour, ananikini soapni ko'rdik hozir. Hech qaysining keyinda as yo'q. Diqqat qiling, ha. Milks deb gap yo'q. Flowers demaymiz. Soaps demaymiz, juma. Ona diqqat qiling. Ananikini davomli ko'rsak bu mashqni qarang. We can also use some nouns without a or some in general statements. Biz yana ba'zi ismlarni munda ishlatalaymiz deydi. Qandaq without a or some in general statements.
yoki some siz ishlatalaymiz demoqchi. Mana bu ba'zi ismlarni, okay? In general statements degan odatdagi bir jumlalarda deydi. Odatdagi ma'ni bildiradigan yoki bo'lmasa universal xarakterli ba'zi bayon jumlalarda demoqchi. Okay? Ya'ni bu gapni to'liq tushunsak oldi keyin Uyg'ur. Biz bu universal xarakterli ba'zi nimalarda, ba'zi bayon jumlalarda ba'zi fe'llarni yoki samsizmi ishlatalaymiz yoki ishlasak bo'ladi demoqchi. Read these sentences carefully. Bunu cümlelerini dikkat bilen okuyun degan gap bu. Qarang. Yesterday I bought a book. Tunugun men setib oldim bir kitapni degan gap bu. Ya'ni tunugun men bir kitap setib oldim degan gap bu. Books are not very expensive. Kitaplar not very expensive. Ancha qimmat emas degan gap bu. Xo'sh, nima demakchi? Oldida a book dedik, albatta bunlarni aqlga muvofiq. Tunugun men bir kitap setib oldim deganda a book deb aytamiz. Lekin ikkinchi jumlada bu yerda some books deb erishning hojati yo'q. Masalan, bevositlar books are not very expensive. Kitaplar ancha qimmat emas degan jumladagi kitaplar degan oldida some yo'qoladi deyapti-ku. Bu bir oddiy gap-ku, hamda bir odatdagi gap. Bundan da qoida ustida alayda so'zlayotganlarning ishmani tushunaman. Ya'ni mishada some books are not very expensive deyishni hojatimiz. Umumlashtirib aytganda universal xarakterli bir gap. Abam degan tuqqu universal xarakterli ba'zi bayonlarda, ya'ni bayon jumlalarda ba'zi fe'llarni, ba'zi ismlarni, kechiring, ba'zi fe'llarni, ba'zi ismlarni yoki samsizmi ishlasak bo'ladi degan tuqqu. Bu shuning gapi. Ikkinchi misol, I have just drunk a glass of milk. Maylilar? Bir stakan sutni ichib etdim degan gap bu. Drunk degan nima? Drink no putgan shakli. Putgan zaman shakli drank de. Men hozirgi putgan zaman bo'lg'ashqa putgan shakli ishlayapman bilasiz, ha? Qisqasi men yerda a glass of milk deb bunday ko'rsatdim. Lekin milk is very refreshing. Refreshing degan odamning kim bu zehnini ko'taradigan, ya'ni ruhlantiradigan degan gap. Refreshing. Odamga yangicha bir his tuyg'u beg'ishlaydigan demakchi bu yerda. Ya'ni milkning oldida some deb bizim yo'q. Milk deb bevositlam ko'rsatdim, men bilayli. Ustidagi o'xshashlar bir gap bu. Nimaga universal xarakterli bir jumla bu. Odatdagi bir gapni mustaq. Odatdagi bir gapda milk ning oldiga yoki some kelishning bo'libmi some kelishning hojati yo'q demakchi bu yerda. Milk is very refreshing. Süt, nayderli adamninki masalan ro'yini ko'tardi deganda ikkita bir gap bu. Okay. Okay, keyingi jumla Mrs. Jones bought a bag of flour, a bag of sugar and some tea. Jones xonim setib oldi bir xalta un, bir xalta shakar va ozroq tea degan nima? Choy, ozroq choy. Ya'ni Jones xonim bir xalta un, bir xalta shakar va ozroq choy setib oldi degan gap bu. Okay? Lekin men adamda some deb tea ning oldida some ko'rsatdi. A bag of sugar deganning oldida albatta a bag of degan ko'rsatdi. A bag of flour degan yerda a bag of deb ko'rsatdi. Buni ko'ryapsiz. Ama oxirgi misolda she always buys flour, sugar and tea at the grocer's. Oldidagi jumlada a bag of flour, a bag of sugar, some tea deb kelgan bilan keyingi jumlada undaq a bag of some deb kelmayotdi. Chunki keyingi jumla qanday bir odatli jumla. Bir universal xarakterli bir normal bir o'y fikrni ifodalaganda kelishning hojati yo'q bu qoida bo'yicha desak. She always buys flour, sugar and tea at the grocer's. Ya'ni u doim setib oladi un, shakar va choyni grocer's degan nimati turli mallar do'koni bu, grocer degan. Okay? Turli mallar do'konlari. Ya'ni u doim turli mallar do'konda un, shakar va choy setib oldi degan jumladagi flour, sugar, tea larning oldiga some deb kelmaslikni yoki a bag of deb kelmaslikni tushunyapsiz. Okay? Bu bir odatdagi bir jumla. Ya'ni universal xarakterli bir jumla. Bu yerda
kelishning hojati yo'q. Okay? Xo'sh, birinchi qismi bu key structures deganlik. Halqiliq qurilmalar, halqiliq jumla qurilmalari degan mashqninki birinchi qismida, bundaq A qismida D samlarninki selishtirmasida qandaq bilan samninki ishlatilishini tafsiliy bir ko'rgan bo'ldik deyli yuqorida. Hamda B qismida bu mashqninki bilan D ni selishtirdik qarang. Nurg'un savodoshlar so'rdi, ma'lum ni bilan D ni qanday tushunsak bo'ladi? Bu zodi qanday narsa bo'ldi? Ba'zi so'zlarni oldida kelgan, ba'zi so'zlarni oldida kelmaydi ekan. Nega keladi, nega kelmaydi deb bakcha so'rdi. Men nurg'un javob berdim. Mushu banada sizga mushu savolga javob berday. Bak yaxshi bir mashq ma'lum. Okay? Agar bilan Z to'g'riliq tushunchangiz aniq bo'lmagan bo'lsa, qarshi olamiz mushakkagingizni. Hozir aniq bo'ladi. Qarang, degan turaqilqi aniqsiz artikel deymiz ham ingliz tilida. The deganni aniq artikel deymiz. Article degan amaliyotda inglizcha gap. Bundan Uyg'urcha bir muvofiq tarjimasi yo'qmi bu article degan gapni desangiz, Uyg'urcha bir tarjimasini men topolmadim. Hozir qadar ingliz tili o'qitish bilan shug'ullangan nurg'un odamlarimiz orasida shunday qilib elinib ketdi bu gap article degan. Bizim şu bir turayli hozircha. Keyin muvofiq bir chunki bu Uqum faqat ingliz tilida bor bu article degan bu Uqum. Şunu balkim Uyg'ur tilida mavjud bo'lmag'achqa bunda Uqum bevosita bir tarjima chiqmagan bo'lishi mumkin. Qanday bo'lishidan qat'iy nazar siz tushunsangiz bo'ldimi yerda? Uning nima deb atalishi bek muhim emas. Tushunsangiz bo'ldi. Unda hozir tushunishga tirishib boqaylik, nazariyani az so'zlab qarang. bilan the keldi qarama B mashqninki. Talabida bunda deydi. Read this paragraph. Mavu paragrafni o'qing degan gap qo'y. Pay close attention to the words and the deydi. Nayda diqqat qiling degan gap mavu. To the words so'zlarga deydi. Qaysi so'zlarga bilan the dan iborat so'zlarga deydi. Ya'ni bilan the degan so'zlarga nayda diqqat qiling deydi. Matematik jumlalarni qarang. A man is walking towards me. Bir odam menga kelyotdi, menga qarab degan gap qo'y. Towards degan shu, menga qarab degan gap. Towards me. Okay, towards me degan menga qarab degan gap. Bundan towards degan shu, bundan narsaga qarab degan gap ekan qo'y. Okay, bir oldi qo'shiluvchi. Okay. Bundan walking towards me degan menga qarab menga kelyotdi degan gap qo'y. Hozirda davomlashayotgan zamonda diqqat qiling, ha. A man is walking towards me. Bir odam menga qarab kelyotdi deydi. Meyada manning oldiga keldi, men diqqat qilaylik, ha. Endi ikkinchi jumlada o'zgaraydi qarang. The bo'lib. The man is carrying a parcel. Bu odam, ya'ni o'sha odam yoki ilk odam, qaysi odam shu avay qildi. A man deki shu man shu. Ikkinchi qatam o'sha odam deb ishlatiladi. The man is carrying a parcel. O'sha odam ko'tarib olibdi deydi. Is carrying degan hozir qadamlashayotgan zaman bu. A parcel bir xaltani. Xalta. Ilk odam bir xalta ko'tarib olibdi deydi. The parcel is full of meat. Xalta deydi. O'sha xalta. Qarang, diqqat qiling. Ikkinchi jumlada parcel deganda, uchinchi jumlada the parcel deb keladi. Boshda deb kelganda endi the keladi parcelni oldiga. Nima tarjima qilamiz? Ashu deb tarjima qilamiz. Qaysi abay gip bo'langan ashu parcel demakchi, ha? Amaliyotda the no ma'nosi shu hamda. Ya'ni article deganning ma'nosi shu amaliyotda. Ya'ni aniqsiz artikelga nisbatan aytilgan gap bu aniq artikel degan. Aniqsiz artikel deganimiz bo'lsa, masalan, a man deb tunji qatim bir odamning gapini qilgan chaqda a man deb olgan bo'lsa, okay, qaysi ma'noda deyotganligi bizga noma'lum, qaysi odam deyotganligi. Endi ikkinchi qatim the man desak, abay degan shu man, ya'ni a man deki man deb bunda tushunsak bo'ldi. Uzun gapning qisqasi aniqsiz degan gap shu tunji qatim gapi bo'lganda bizga tanishlik bo'lmagan degan gap. Shunga deb elindi birinchi jumlada. Bir odam deb man qarab kelyotdi degan jumladagi bir odamdagi bir aniqsiz artikel deb atalishning sababi shu. Chunki u tunji qatim tilga ilinyapti. Endi shu narsa ikkinchi qatim tilga ilinganda
Ashu deb tarjima qilsak bo'ldi zani. Bu chaqda qanday aniq bo'ldi-ku qaysi odam ekanligi. Ya'ni qaysi odam obam biz gapini qilgan ashu amandagi man shu. Unda olsa aniqsiz aniq degan gapni tushundingizmi? Tunji qatim tilga ilinganda aniqsiz deb ataladi. Ikkinchi qatim tilga ilinganda ashu odam aniq deb ataldi. Oldiga kelayotgan artikel degan narsalar o bilan d. Okay? Uzun gapning qisqasi boshdan kasak ma paragrafning shu tarjimasiga qarang. Bir odam men qarab kelyapti. Haliq odam bir xalta ko'tarib olgan edi. Ashu xalta yoki haliq xalta deydi. Is full of meat. Full of meat degan go'shtga liq to'lgan degan gap bu. Full of meat. Okay? Haliq xalta go'shtga liq to'lgan edi deydi. The man has just bought some meat. Haliq odam deydi. Qaysi odam shu abay odam shu. Abimni yapmiz gapini qilib kelayotgan odam. Bo'libmi haliq? Eng boshda keldi. Bir adam men qarab kelyapti degandek haliq odam shu. Okay? Bu odam deydi, nima bo'ldi? Has just bought some meat. Hali azroqda go'sht sotib olgan edi deydi. Davomli ha? A dog is following the man. Bir kishi odamga ergashib olgan edi degan gap bu. Hozirda davomlashayotgan zaman. Eng oxirida the dog is looking at the parcel. Haliqi ishit, qaysi ishit? Abamga a dog degandiki ashu dog. The dog deb o'zgartmaydi. Is looking at the parcel. Xaltaga qarayapti deydi. Xo'sh, unda olsa, boshdan tekshirsangiz, boshda a man deb boshladi, keyinda the man deb o'zgardi. Shu jumlaning o'zida a parcel deb tilga ilinganki, keyindagi jumlada the parcel deb o'zgardi. Andan keyin the man yana shu birinchi jumladagi a manni shu the man deb ifodalayotdi. Andan keyin uning kendiki jumlada a dog deb tunji qatim bir ishning gapini qildi deylik. A dog deb olgan bo'lsa, kendiki jumlada the dog deb ashu ishi deb ikkinchi qatim tilga ilinganda the dog deb ko'rsatdi. Endi a parcel deki miyada ma ikkinchi jumladagi demakchi. A parcel deki parcel uning kendiki jumlada the parcel deb o'zgargan bo'lsa, ashu the parcel yana eng oxirgi jumladami the parcel deb kelyapti. Qisqasi, abay gapimni yana bir qatim takrorlasam, bilan the ni qanday tushunsak bo'ldi ekan, ma'lum bir narsani tunji qatim tilga olganda, uni deb ifodalasak, shu narsa ikkinchi qatim tilga ilinganda deb ifodalanadi ekan. Uyg'urcha nima deb tushunamiz? Ni albatta bir deb tushunamiz, ni haliqi ashu deb tushunsak bo'ldi. Okay? Buni amaliyotda birinchi kitobda so'zlagan bu yerda bir yaxshi takror qilish bo'lib qoldi. Okay? Unda olsa C mashq o'tib ketdik savollar. Names deydi. We cannot put a or the in front of names. Biz qo'ysak bo'lmaydi degan gap. Put a, we cannot put a or the deydi. Biz qo'ysak bo'lmaydi a yoki the ni deydi. Qayerga? In front of names. Ismlarning oldiga deydi. Ya'ni ismlarning oldiga a bilan the ni qo'ysak bo'lmaydi. A yoki the ni qo'ysak bo'lmaydi. Nima degan gap bu qarang. John lives in England. John Engilizda yashaydi degan gap bu. He has a house in London. Uning Londonda bir uyi bor degan gap bu. His house is in Duke Street. Uning uyi Duke ko'chasida degan gap bu. Last year he went to Madrid. Bulto u Madridga bordi deydi. John likes Spain very much. John Ispaniyani nihoyat yaxshi ko'radi degan gap bu. He goes there every summer. U har yozda u yerga boradi degan gap bu. Qarasangiz ismlarning oldiga mayli odamning ismi bo'lsin, mayli joyning ismi bo'lsin, masalan joy deganimiz shahar, davlat yoki ko'cha deganlarning hech qaysining oldiga qanda the yoki kelmabdi. Shunga bir diqqat qilib qo'yishingizni umid qilib bir berayotgan mashq ma'lum. Okay? Qolganini o'zingiz o'qib ketib boshdan deb bir nima qilsangiz bo'ldi. O'ylasangiz bo'ldi. Bo'libmi kishi ismlarining, davlatlarning ismining, shaharlarning ismining oldiga qandaq nima kelmaydi, yoki the kelmaydi. Okay?
exercises. Endi yuqorqi o'rganganlarimizga asosan some yoki the deganlarga nisbatan yaxshi bir tushuncha hosil qildik. Shunga asosan endi biz amaliy mashqlarni ishlab boqaylik. Exercisesning A qismida write these words again. Ma so'zlarni qayta yozing degan gap qo'y. Put in a or some in front of each one. Har birisining oldiga deydi. Each one, in front of each one degan har birisining oldiga degan gap qo'y. Nima qo'ying deydi? Put in a or some. A bilan some'ni qo'ying deydi. Okay? Xo'sh, unda bo'lsa boshlab boqaylik qarang. Meet degan o'rniga a desak bo'ladimi? Meet, some desak bo'ladimi sizcha? Albatta some deymiz. Some meat deymiz. Meat degan sanog'i bo'lmaydigan ism, go'sh. Some meat deymiz. A meat deb gap yo'q. Desk-cho, a desk deymiz. Bir parta. Okay, yoki ustal. Some desk deb gap yo'q. Some desak albatta desks deb o'zgartirish to'g'ri keldi. Okay, ko'p qo'shimcha asni qo'shsak, anamnikin some deb ishlasak bo'ladi. Ya'ni bir qancha ustallar degan ma'no oladi u chog'da. Men bizga desk deb bergandiki a desk deymiz. Lekin meatning oldiga-cho some meat deymiz. Yoki some'ni qo'shgandan keyin cho'qim meatning kaniga as qo'shmamdiq demang, meat degan sanog'i bo'lmaydi qilsin. Bu gapni biz birinchi qismda bakchaq degan. Uchinchisi tobacco. Sanog'i bo'lmaydi, shuning uchun some tobacco deymiz. Tin of beans. A tin of beans. Tin degan ma'noda bir konserva quta, ya'ni bir quta degan gap. Beans degan yeşil purchaq bu. Okay? A tin of beans esa qanday bir quta yoki bir konserva qutisi degan gap bu. Yeşil purchaqlar degan gap. Bir quta yeşil purchaq yoki. Comb degan nima? Tavoq. A comb deymiz. Okay? City-ga a city deymiz. Cloth degancho some cloth deymiz. Cloth degan raq, bir parcha raq desak to'g'ri bo'ldi, some cloth. Ya'ni a piece of cloth desak bo'ldi, men yerda cloth deb bergandiki bevosita some desak bo'ldi masalan. Raqni sanog'i bo'lmaydi. Okay? Ya'ni some deb qo'ysak cloth deb elish to'g'ri keldi. Ya'ni clothning oldiga some'ni bevosita qo'shish bo'ldi demakchi. Hargiz a cloth demaymiz agar bir parcha raq demoqchi bo'lsak a piece of cloth desak bo'ldi. Okay? Oil, mayg'u bu, some oil deymiz. Bottle of beer, a bottle of beer desak to'g'ri bo'ldi. Day, a day. Word, a word. Day deganni bilamiz, kun degan gap bu. Bir kun deymiz bu, a day deb. Word degan so'z, ingliz tilidagi bir so'z, ikki so'z, uch so'z deymiz bu. A word deymiz. Student, a student. Sugar, some sugar. Shakar, sanog'i bo'lmaydi, shuning uchun some sugar deymiz. Rain, yomg'ir, sanog'i bo'lmaydi, shuning uchun some rain deymiz. Orange, apelsin bog'i meva, an orange deymiz. Ma'lum a devas nimishqa anni qo'ysiz desangiz, orange'ningki birinchi harfi so'ziq tovush harfi, shuning uchun oldiga a kelmaydi, balki an keladi. Shuni o'rganganmiz. Yodingizda bo'lsa, birinchi qismda so'zlagan gap bu. Ya'ni bir degan so'zni qaysi ismlarning oldiga a deb olamiz, qaysi ismlarning oldiga an deb olamiz degan gapimiz deb bo'lgan. Menga an orange deb keladi. Eng oxirgi rubber. Rubber degan rezinga degan gap. Rezinganing oldiga qanda some rubber deymiz, shumi? Sanog'i bo'lmaydi. Okay? Xo'sh, shunda bo'lsa, yuqorqi a samlarningki ishlatilish ahvoli qayta yandurib keyingi videoni ham bir qator ko'rsangiz bo'ldi agar tez bo'lib ketgan bo'lsa. Okay? Xo'sh, B, mashq, read the passage again. Tekstni qayta o'qing degan gap. Put a line under the words a and the deydi. Bir chiziq qo'ying deydi. A va the degan so'zlarning ostiga, ya'ni tekstni qayta o'qib chiqib, mush darsimizningki 6-darsningki tekstini başdan bir qatim o'qib chiqib, a bilan the ning qandaq tigilirga, barliq a bilan the larning tigilirga chiziq chizib chiqqan gap bu. Okay? Unda olsa uni o'zingiz qiling, tekstni ishlab o'tsak bo'lmas. O'zingiz ozroq kuchimisangiz bo'lmaydi. Okay? C qaraymiz, C mashq. Put in the words a or the where necessary.
zarur bo'lgan joylarga degan gap, where necessary degan. Nima qiling deydi? Yoki the degan so'zlarni qo'ying deydi tuandiki. Xo'sh, buni birga ishlaymiz albatta. Buni birga ishlasak bo'lmaydi ekan. Bu naqsh tekstning o'zi ekan, faqatla shu bilan the'lar ilib holat ekan tekstningki. Buni siz o'zingiz ishlasangiz bo'ladi. Okay? O'zingiz ishlab chunki tekst selishtirsangiz bo'ladi emasmi? Kitap bo'lgandiki o'zingizda. Okay? Uni biz oldikayni ishlab selishtirib qilishga absiz amalda o'zingiz nazaraq amaliyotda ishlasangiz bo'lmaydigan bir yer bor emasmi? Okay? Xo'sh, shunda bo'lsa, buni o'zingiz qilib qoldi. Mashqni birga ishlaymiz, ha? Write sentences using a, the or some with the following deydi. The yoki some larni ishlatib tuvandikilarga jumla tuzinglar degan gapkan bu. Okay? Jumlalarni yozinglar deydi. Endi tuvandikilarga the yoki somelarni ishlatib jumlalarni yozinglar deb qarang. Yozaylik birga. Buni birga ishlaylik. Chatoq yo'q. Number 1, found, coin, garden. Found degan find dan o'tgan zaman shakli. Yine tepib olish. Coin degan tangible. Garden degan gullik. Bundan berilgan bu so'zlardan qaraganda men gullikdan bir tangible tepib oldim degandek bir gap o'xshamamdi bu. Bundan men yozay. Agar siz tayyor bo'lgan bo'lsangiz, texi yaxshi. Sizmi masalan men yozib bo'lib menikiga selishtirishni saqlab tursangiz texi yaxshi yoki mendan bevosita ko'rsangiz bo'ldi qanday yozishni. Okay? Masalan nimda tuzayli bu jumlani berilgan so'zlar o'zingizga ayon bo'ldi, hozir sizga ayon bo'ldi. Ya'ni tepib olish, tangible, gullik degan so'zlar ekan. Bu so'zlarga asosan bir jumla tuzsak, I found a coin in the garden desak bo'lgan qo'y. Okay? Men gullikdan bir tangible setib oldim degan gapkan bu. I found a coin in the garden. Ishda desak bo'lamdi. Bu yerdagi maqsad ni ishiltish bo'lgandiki a coin deb aytamiz. Lekin garden ning oldiga the ni qo'ydik. Eliq gullikda, shu o'zimizga tunishlik bo'lgan gullikda demakchi u. Bu the ning ma'nosini ishlab tushunsak bo'ladi. Tunish bo'lgan eliq deb tushunsak bo'ladi. Okay? İkinci cümle, put sugar my tea. Put degan qo'yish, sugar degan şeker, my tea degan mening chayim. Undan so'ng qo'yish, şeker mening chayim. Bu yerga qo'yishni selishda bo'lsak bo'lamdi, albatta bo'ladi. Men chayimga azroq şeker soldim degandek bir gapkan bu. Qarang. I put some sugar in my tea. Desak bo'lgan bu. Okay? I put some sugar in my tea. Men chayimga azroq shakar soldim degan gapkan bu. Bu yerdagi maqsad nima? Sugarning oldiga some ishiltish. Okay? Xo'sh, number 3, cut, wood, fire. Cut degan kesish, wood degan yog'och, fire degan o't. Undan so'ng kesish, yog'och, o't. Bundan so'ng men o't yoqish uchun yog'och kesdim degandek bir gap o'xshamadi bu. Okay? Qarang. I cut some wood to fire. Albatta to fire degan o't yoqish degan ma'no bildirdi bu yerda. I cut some wood degan ko'ryapsiz, wood degan sanog'il bo'lmaydigan ism. Some wood degan shu azroq o'tin demakchi bu yerda. Men o't yoqish uchun azroq o'tin kesdim degandek ketgan bu. I cut some wood to fire. Okay? Unda olsa bu yerdagi maqsad nima? Woodning oldiga some ishiltish, albatta buni bilyapsiz. I cut some wood to fire. Yoki for fire deb olsam bo'ladi bu yerda. Chunki o't yoqish uchun yoki o't tutashtirish uchun. Okay? I cut some wood to fire, yoki I cut some wood for fire. Okay? Okay, number 4. Number 4 berilgan so'zlar bought, setib olish, buyni o'tgan zaman shakli. Newspaper degan gazette.
Gezetni qanday sanıqıl bo'ldi degan yo'q, sanıqıl bo'lmaydi degan yo'q. Albatta sanıqıl bo'lgan ism bu. Masalan, setvelish gezet degan gapni chiqib turdi. Men gezet setib oldim demoqchi ekan u. Okay? I bought a newspaper. Okay? Bu yerki maqsad nima? Newspaperni oldiga nimani ishlatadi shuni sinamoqchi. Okay? I bought a newspaper. Men bir gezet setib oldim. Okay? Number 5, made bilan coffee. Made degan make ni o'tkazilgan shakli. Yasash, coffee degan qahva yasadim demoqchi ekan bu. I made nima some coffee. Nima? Coffee degan sanıqıl bo'lmaydigan ism, chunki some coffee deb olamiz bu. Okay? Altinchi like curtains in the room. Like degan yaxshi ko'rish, curtains in the room degan uydagi pardalar degan gap. Undan so'ng men uydagi pardalarni men uyda ozroq parda bo'lishini yaxshi ko'rmaydigandek bir gap ekan bu. Okay? I like curtains in the room. I like some curtains in the room. I like some curtains in the room. Okay? Men uyda ozroq parda bo'lishini yaxshi ko'rman degan gap endi. Bu gapning ma'nosi. Ya'ni maqsad curtainsning oldiga samni qo'yamda, qo'ymamda o'shini bilish. Okay? Bundan birinchidan 6-chi nima? Mashqlar mushular. Agar boshqacha javob bergan bo'lsangiz, albatta mushu videoni tagiga yozib, men bundaq tuzgandim deb inkas yozsangiz bo'ldi, men javob qaytaraman. Okay? Yo'da sizni bo'lsa fikr qatnashtirishingizni umid qilib da'vat qilgan gap. Okay? Xo'sh, boshdan kelsak, a coin dedik birinchi jumlada. İkinci cümlede some sugar dedik. Üçüncü cümlede some wood dedik. Dördüncü cümlede a newspaper dedik. Beşinci cümlede some coffee dedik. Altıncı cümlede some curtains dedik. Okay? Like some curtains in them. Hoşunda olsa bu məşəqin şərkici bolsun, MDBS. Devamlı aldığımız qılmansak, special difficulties, alayda qiyinliklar. Bu alayda qiyinliklar nima desəniz bu dərslikə qarang. Some verbs change in meaning when we put short words after them. Bazı fe'llarning ma'nosi o'zgaradi. Qachon biz ularning keyniga ba'zi qisqa so'zlarni qo'yib qo'ysak, yani ba'zi fe'llarning keyniga so'zlar qo'shilib kelsa, ularning ma'nosi o'zgarib ketadi demoqchi. Read these sentences. Tuan cümlelerni okunlar deb bilib, do you know what the verbs in italics mean? Yanto yozilgan fe'llarning ma'nosini bilamsiz deydi. Okay? Baştan desem bu məşqning talabini qarang. Ba'zi fe'llarning keyniga qisqa so'zlarni qo'shib qo'ysak, ularning ma'nosi o'zgarib ketadi deb bilib, tuvandagi jumlalarni o'qinglar deydi deb bilib, yanto yozilgan verbs in italics degan yanto yozilgan fe'llar degan gap bu. Mean degan ma'no bildirish. Ya'ni do you know what the verbs in italics mean? Ya'ni yanto yozilgan fe'llarning ma'nosini siz bilamsiz demoqchi bo'lib, qarab boqaylik. Birinchi jumla, I put your book on the shelf. Men sening kitobingni nimaga? Kitobchasi kitob ishkafga qo'yib qo'ydim degan gap bu. Put your book on the shelf, okay? Xo'sh, unda esa bu yerdagi putning ma'nosi qo'yib qo'yish ekan. Unda bu putning keyiniga bir qisqa so'z qo'shilib kelsa, ma'nosi o'zgarib ketadi deganda bir gap bo'lgan tabiiy. Ko'rib boqaylik qanday o'zgaradi ekan. I put on my hat and left the house. Oh, okay. Put on. My hat degan mening bo'kim yoki shapkam. I put on my hat. Oh, men shapkamni kiydim degan gapganda bu. Nima shundoq? Put on degan kiyish. Unda olsa, abay xayliqi ma mashqning talabininki asli gibi qaytib kelsak, nima deganda ba'zi fe'llarning keyiniga bir qisqa so'zlarni qo'shib qo'ysak, ma'nosi o'zgarib ketadi degan. Abayqa birinchi jumlada I put your book on the shelf deganni meyerdagi bu jumladagi putni qo'yish deb olgan tuqu. Undan so'ng putni keyiniga on deb bir so'z bir qisqa so'z qo'shilib kelsa, ma'nosi o'zgarib ketadi degan. Rost o'zgarib ketdi. Qanday o'zgarib ketdi? Shapkamni kiydim deb o'zgardi. Kiyish deb o'zgardi ma put. On bilan qo'shilib put on deb kiyish deb o'zgardi. And left the house. Ondan uydan ayrıldım. Yani majnunun ma'nosi
Men shapkamni kiydim va uydan ayrıldim dedi. Okay? Gidin tushunishlik qo'ya, mana diqqat qilib turaylik. Put yolg'iz kelsa, qo'yish degan ma'no anglasa, kayniga on agishib put on deb kelsa, kiyish degan ma'noga o'zgarib ekan. Mushun demakchi. Yana bir misol. Who took my umbrella? Mening kunligimni kim oldi deganga bu took degan take'ni o'tgan zaman shakli. Ilish. Mening kunligimni kim elib oldi degan gap bu. Okay? Endi take ning kayniga yoki took ning kayniga o'tgan zaman shakli o take'niki. Qisqa so'z qo'shilib kelsa ma'nosi o'zgaradi degan qanday o'zgaradi ko'rib boqaylik. It was very hot, so I took off my coat. It was very hot degan bak isib ketgan edi degan gap havo qartilgan bu. Bak isib bo'lib ketgan degan gap. So shunga I took off my coat. Men took off my coat. Paltorimni took off. Silvetdim. Bak isib ketgan havo. Shuni paltorimni silvetgan degan gap bu. Undan sonra took off. Yani took'ning kayniga off kelib qanday silvetish degan ma'no olgan. Abiyam took'ni elivelish deb olgan took. Kayniga bir qisqa so'z qo'shilib kelsa took off silvetish, kiyim-kechakni silvetish degan ma'noga o'zgarib ketdi. Diqqat qiling. Davomli. Come and look at my photograph album. Come degan keling degan gap. Look at degan ko'ring degan gap. My photograph album. Mening rasm albomimni dedi o. Yani kelib mening rasm albomimni ko'ring degan gap bu. Qarang. Look at degan ko'rish. Dalsa bu yana bashqa look boshqa so'z bilan qo'shilib kelsa qanday ma'nosi o'zgaradi qarang. I'm looking for my pen. Men qalamimni izlayapman degan gap bu. Looking for izlash o'zgarib ketdi. Look at degan qarashdi yoki ko'rish. Look for degan izlashgan. I lost it this morning. Men bugun degan uni yuzdirib qo'ygandim degan gap bu. Okay? Ya'ni men qalamimni izlayapman, men degan uni yuzdirib qo'ygandim degan gap bu. Advechmiyada look for deb kelyapti. Will you look after the children for me, please? Will you bundanda qilamsa degan gap. Nimani look after? Holidan xabar olish. The children balalarning for me, men uchun, please. O'tingan bir takalluf ma'nosi bor. Pleasing ki. Endi tushundingiz bu jumlani? Men uchun balalar qarab tura olamsa degan gap bu. Okay? Undasa look after deganim ekan, qarab turish, holidan xabar olish degan gap ekan. Undasa look for degan izlash, look after degan qarash, holidan xabar olish, look at degan ko'rish. Rasm ko'rish, albom ko'rish deganda yoki qarash, okay? Xo'sh, undasa okay, o'xshamagan qisqa so'zlar agishib kelib, fe'llarning kayniga o'xshamagan ma'nolarni oldirgan. Mushuni sizning esingizga bir sanmoqchi. Okay? Undasa yana to'g'ri bir necha o'qiydigan jumlalar ekan qarang. Read these sentences. Ma jumlalarni o'qinglar dedi. Each one contains the verb knock. Har birisi o'z ichiga oldi contain degan o'z ichiga elish. Har birisi o'z ichiga oldi fe'l knock ne dedi. Ya'ni knock degan fe'l ne demakchi. Okay? Demakchi ma jumlalarni o'qinglar. Har birisi knock degan fe'lni o'z ichiga oldi dedi. The verb has a different meaning in each sentence. The verb fe'l dedi. Ashu fe'l. Qaysi fe'l? Ashu knock degan fe'l demakchi. Ya'ni ashu fe'l yoki ilk fe'l knock demakchi. Has a different meaning. O'xshamaydigan ma'noga ega dedi. In each sentence har bir jumlada. Undasa jumlalarni o'qinglar. Har birisi knock degan fe'lni o'z ichiga olgan bo'ldi. Fe'lninki o'xshamagan jumlada, yana har bir jumlada ma'nosi o'xshamaydi deydi qarang. Birinchisi, a beggar knocked at my door. Bir tilanchi mening eshigimni chaqdi degan gap bu. Knocked at eshikni chekish degan ma'no bildirdi. Okay? I knocked the vase off the table and broke it. I knocked the vase off. Vase degan yodingizda bormikan? Pul tashdiki degan gap. I knocked the vase off. Knock degan go, okay, chekish deyli. Off degan o'rinda yo'q. Masalan, o'rnidan qo'zg'alayotgan deganda ishda bir ma'nosi bor. Ya'ni
chiroqqa ishlatilganda chiroqni o'chirish deymiz-ku, yoki televizorni o'chirish. Demakchi, o'rnidan yo'q qilish, o'rnidan qo'zg'ab o'tish degandagi bir ma'nosi bo'lsa, I knocked the vase off deb tushunsak bo'lar. Men gultastikini urib o'rvatdim degan gap bor. Nadin the table ustaldan deydi and broke it. Undan chiqib o'tdim degan gap bor. Okay, broke degan breakni o'tganda men shaklini chiqib o'tish. Nima degan jumla ekan bu? Men gultastikini ustaldan urib o'rib uni chiqib o'tdim deydi. Okay? Demakchi bu yerda knock something off degani qanday ma'lum bir narsani urib o'rib o'tish degan ma'no ekan. Ma'no bildirib ekan. Abi ham knock at deganni chekish deb olgandik. Knock off ni ma'lum bir narsani o'rib o'tish deb oldik ekanmiz. Uchinchi jumla qarang. He always knocks off at 6 o'clock. Yerga knock off no ma'nosi kendiki cümlede tushuntirib qo'yibdi. He finishes his work deydi. U ishini tugatadi deydigan. Das yerga knock off nima tushunsak bo'ladi? Ishni tugatish. Ma jumlaning nima tushunsak bo'ladi? He always knocks off at 6 o'clock ni u davomli soat 6 da ishni tugatadi deb tushunsak bo'ladi. Knock off abiyam gultastikini urib o'ritish degan ma'no olgan bo'lsa, amiyada ishni tugatish degan ma'no oladi. Ma'noga diqqat qiling. Engiliz tilingiz shunday qilib, endi asta-asta qanday kengayib ham cho'nqirlab ketadi. Demakchi, so'zlarni yolg'izlaganmaysiz, so'zlarni boshqa so'zlar bilan qo'shib so'z birak misol oldida o'rganishsiz bo'ladi. Okay? Davomli ko'raylik. The shop assistant knocked 10% off the bill. That's a knock 10% off deganini tushunsak bo'ladi. Tarnaqchida keyinda tushuntiryapti. He reduced the price by 10%. Reduce degani kamaytirish degan gap. The price bahoni by 10%, 10%. Ya'ni u bahoni 10% kamaytdi degan gap bor. Okay? Endi aytganmiz, the shop assistant knocked 10% off the bill. Bill degan shu hisobot taloni degan gap, ya'ni shop assistant degani mol sotqichi deb olsak bo'ldi, prikazchik do'kondagi. Okay? Prikazchik hisobot talonidan qanday 10% hisobot talonini 10% tushiribdi dedi. Hisobot talonining ketdi. Mal bahosini demakchi 10% tushiribdi deb olsak bo'ldi ekan. Ya'ni knock off deganning uchinchi ma'nosini ko'ryapmiz. Kamaytish, bahoni kamaytish degan ma'nosi bor ekan. Bunun keyingi jumla a car knocked the boy over. Bu yerga knocked bizning over deb kelyapti. Knock somebody over degan nima? Qarang, keyingi tarnaqchiga bunda olibdi. It hit him hard and made him fall. Hit degan shu urush degan gap, masalan mashina balni urvatdi degandagi urush, okay? It hit him degani u uni urdi dedi, hard, qattiq. Uni qattiq urdi va made him fall. Uni yiqitdi degan, fall degan yiqilish, made him degan shu mashina qirg'izdi demak, yiqilishni qirg'izdi degan gap. Ma'nosi shu yiqitdi degan gap. Ya'ni knocked the boy over deganini deb oldik ekanmiz. Urib o'ritish, ya'ni so'qib o'ritish deb oldik ekanmiz. Knock over, okay? So'qib o'ritish. And oxirgi misol, in the fight, the thief knocked the policeman out. In the fight degan urushda deydi. Majrada, okay? Bir urush bo'libdi, o'shada bir ikkita odam urushdi deydi. Shu urushda deydi. In the fight, the thief o'g'ri deydi. Knocked the policeman out. Ya'ni policeman degan saqchi bu, knocked the policeman out degani out deganda sirtg'a degan gap bu so'z ma'nosi. Ya'ni aylantiribdi degan gap. Urib aylantiribdi. Ya'ni urushda o'g'ri saqchini urib aylantiribdi degan gap. Bundan so'ng tirnoqchida nima tushuntirib qo'yibdi? Shu knock out ni bilinmay qolmashunda the policeman was unconscious for 3 minutes. Unconscious degan hushsiz degan gap. Ya'ni saqchi bo'ldi, hushsiz 3 minutcha dedi. Ya'ni saqchi 3 minutcha hushsiz bo'lib qoldi demakchi, shu urib aylantirayotgandan keyin hushsiz bo'lib qoldi. Demakchi knock somebody out degani shu
ma'lum birisini urib aylantirib o'tish degan gap. Okay? Xo'shindagisi yuqorida biz knock at deb ko'rdik, knock off deb ko'rdik 3 qatim, knock over deb ko'rdik, knock out deb ko'rdik bilan unutib qolmaysiz. Xohlasangiz qanda kayniga yandirib yana bir qatim ko'rib chiqaysiz. Unda shu yuqorqi o'rganganlarimizga asosan qandaq biz hozir buni mesela exercise'ninki birinci A kısmını işleyeceğiz albatta. Put in the correct words qarang. Put in the correct words degani nima? To'g'ri so'zlarni qo'ying degan gap emas. Put in degan shu ichiga qo'ying degan gap emas. Bo'shirlar qo'ying demoqchi qarang. Yuqori o'rganganlarimizga asosan ishlaymiz albatta. Birinchisini qarang. Yani foydalanish uchun men ichib qo'ydim. Qarab turib javob bersangiz bo'ldi. Men azroq saqlab turman. O'yinni o'lsangiz, aniqlikni to'g'ri javobini deyman qarang. Number 1. He did not know how to fight. U qandoq urushishni bilmadi deydi. He did not know how to fight. U qandoq urushishni bilmadi degan gap bu. But he knocked the boxer nima deydi. Lekin u boxer degan boksyorchi degan gap. Knocked the boxer. Lekin u boksyorchini nima qildi deydi. Nima desa bo'lar? Out deymiz. Okay? Yani u qandaq urishni bilmadi, lekin u boksyorchini urib aylantirdi deb asab to'g'riroq bo'ldi deyman. Mana aqlim, logika emas keldi-ku, jumlaning gapning o'ramidi. Okay? Agar boshqacha javob bermoqchi bo'lsangiz, shu videoning tagidagi inkas qaytarib qo'ysangiz, inkas qoldirib qo'ysangiz bo'ldi. Okay? Men qo'yib bersangiz men ishlayman. He did not know how to fight, but he knocked the boxer out. This is doğru oldu. Okay? Abaylar asasen. Number 2, the flower pot is broken. Flower pot again, flower again gül, bilirsiniz. Pot again, qaçadak bir narsa, gül qaçsı bu tasamasa. This flower pot is broken. Bu gül qaçsı sunuptu degan gap ama broken degan sungan. Who knocked it? Nima deydi? Kim uni bizning qildi deydi. Nasıl bu gül qaçsı sunuptu. Uni kim bizning qildi deb asaq bo'lgan go. Endi olmiz bir şeyga bu shunga off, O F F. Okay, birinchisiga out, O U T. İkincisiga O F F. Yani who knocked it off? U kim uni o'rvatdi desak bo'ldi-ku, ha? Shu biz o'rvatgachga chiqilgan gap bu. Okay? Üstüdeki geçiriş dosunuz qaysi to'g'ri keldi? Ma ikkinchi jumlaga to'g'ri keldi. Üçüncüsü qarang. I knocked bizim early yesterday and went to a football match. Endi basaq bular. Men bizim qildim baldurla early degan baldur. Yesterday tunugin. Yani men tunugin baldurla bir nima qildim degan gapgan qo'dab bo'lib. And shundaqla went to a football match. Futbol musobaqasi bor degan gap bu. Men tunugin baldurla bunda qildim va bir futbol musobaqasi bor degan gapdan bu knocked qaysi so'z bilan birga olsak bo'lar? Albatta I knocked off deb OFF ni olamiz. Ma'nosi nima? Ishni tugutish va I knocked off early yesterday and went to a football match degan shu. Men tunugin baldur ishni tugatdim va bir futbol musobaqasiga bordim degan gap bu. Number 4, listen. Anglang deydi. Someone is knocking the window deydi. Anglang deb ma'lum bir odamning diqqatini bir narsani bir ovozni anglashga chaqiriq qilgan gap bu. Anglang deydi. Xudo qarang degandek-ku. Anglang deb bo'lib someone is ma'lum birisi knocking the window. At desak bo'ladi. Knocking at the window. Yani there is a niche qilyotdi desak bo'ladi. Okay? Someone is knocking at the window. Qaysiga to'g'ri o'xshash? Birinchi jumlaga o'xshash. A beggar knocked at my door. Knocked at my door o'xshash. Knocked at. Yani knocking at the window desak bo'ladi. Okay? Xo'sh, shunda olsa savodoshlarga bini ishlayapmiz. Bimashni deydi qarang. Rewrite the following sentences using the correct form of the verb knock in place of the words in italics.
Yezinglar tuandagi jumlalarni ishiltib to'g'ri shaklini knock degan fe'lning o'rniga yanto yozilgan so'zlarning deydi. Ya'ni so'zlarning kelgan tartibi bo'yicha tarjima qilyapman. Buni uyg'urcha nima deb olamiz? Yanto yozilgan so'zlarning o'rniga knock degan verbningki, ya'ni fe'lningki to'g'ri shaklini ishiltib tuandagi jumlalarni qayta yozing degan gap bu. Okay? Qarang. The old lady hit the thief over the head with a candlestick and now he is unconscious. Qarang. The old lady degan ilg'i xira ayol degan gap. Ilg'i yashangan ayol deydi. Hit the thief. Urdi thief o'g'rini deydi. Over the head beshig'a deydi. Ya'ni o'g'rining beshig'i urdi deydi. With a candlestick. Candlestick degan sham qo'ydigan bir shamdan tas qoldim deganligini shamdan va o shamningda ustib qo'ygan bir shamningki bir sham qo'yg'ish bor shuning gibi candlestick degan ya'ni ayliq qirayal o'g'rini beshig'i urib bir shu shamdan bilan deydi beshig'i urgan degan gap and now he is unconscious hozir u hushsiz bo'lib qoldi deydi ya'ni o'g'rin demakchi. Buni nima deb o'zgartirsak bo'ladi? Qarang, the old lady hit the thief over the head with a candlestick and knocked him over. Yaki he is knocked out, and now he is knocked out. And now he is knocked out. Yaki and knocked him out. And ning kaynidagi yanto yozilgan so'zlar bor. Yanto yozilgan so'zlarning o'rniga qarang nowdan boshlangan bu yanto yozilgan so'zlar. Mushning o'rniga now he is unconscious deganning o'rniga nega ya? Naraq qilay ko'rib oling. Ashu and now and ning kayndan boshlab and emas and ning kayndan boshlangan qismini qanday o'zgartirib o'tamiz? Bunda o'zgarsak bo'ladi. Okay. Okay, menga qarang. And knocked him out desak bo'ladi. Aldo o'xshash. The old lady hit the thief over the head with a candlestick and knocked him out desak bo'ladi. And ning kaynidan boshlab knocked him out desak bo'ldi. Uni aylantiribdi. Urib aylantiribdi desak bo'ldi. Aldiga chekit qo'yib qo'ya, undan tushunishli bo'ldi. Okay? Yana mana chekit qismi shu and va uning oldidagi qismi chekit qismi shu. Okay? Ikkinchisi At what time do you finish work every day? At what time degan soat qanchada degan gap bu. Do you finish work? Siz ishni tugatasiz every day har kuni. Ya'ni siz har kuni soat qanchada ishni tugatasiz degan gap bu. Bu gapni shu finish degandan boshlab finish work degan ikki so'z ekan bu, yanto yozilgan. Shuning o'rniga qanday o'zgartiramiz knock degan fe'lni ishlatish orqali shu bosh o'rinning o'zi bilan qo'yilgan qismida knock off desak bo'ldi bu. Okay? Kaynidagi chekitlar shu kaynidagi every day degan so'zning o'rniga qo'ydim chekitlarni qarang. At what time do you knock off every day desak bo'ldi bu. Knock off degani shu finish work o'xshash gap bu. Okay? Uchinchisi, the shopkeeper reduced the price of all his goods by 20%. Shopkeeper degan shu shop assistant o'xshash gap endi. Mal sotquchi. Reduce the price degani shu bahoni kamaytdi degan gap bu. Reduce degan kamaytish, okay? Of all his goods. O'zining barliq mollarining deydi. By 20%, 20% qilib deydi. Yoki 20% bo'yicha. Unda olsa, bu gapni shu reduce birinchi boshlig'imdagi reduce ning o'rniga nima qilamiz? Knocked. Okay. Knocked daqlamasak to'g'ri bo'ldi ekan. Anandan yana bir
yana bir yanto yozilgan qism qaysi? By 20%. Uning o'rniga of deb qo'ysak bo'ldi. Ya'ni knockning oldidagi chekitlarning o'rniga the shopkeeper deganni kelsak, ya'ni the shopkeeper knocked the price of all his goods deganni ma boshini qo'ysak, ma bu chekitlarning o'rniga. The shopkeeper knocked the price of all his goods off. Deb qilib anamnikin by 20% desak, mana endi mukammal bo'lib ketdi. Okay? Ya'ni the shopkeeper deganni mana birinchi bo'shirunga, the price of all his goods deganni ikkinchi bo'shirunga qo'ysak bo'ladi. Mana shunda qo'yib deb o'qib berasiz, selishtirib ko'zingiz bilan qarab turing. The shopkeeper knocked the price of all his goods off by 20% desak bo'ladi. Okay? Xo'shunda olsa bu mashqni tugidi. Xohlasangiz qanday kaynib yamdirib meni qaytib ko'rib baqsangiz bo'ladi gap aniq bo'lmagan bo'lsa. Agar yana aniq bo'lmasa videoning tagga inkas qaytarib qo'ysangiz men javob beraman. Okay? Xo'shunda olsa multiple choice questions keldik. Sal uzrab ketdi dars, lekin chidayotganingizni bilmay, yana ozroq chidaydim. Okay? Xo'shunda olsa multiple choice questions qarang. Ko'p xil savollar, comprehension qismi, ya'ni tushunish qismi. Tushunish qismi qanday? Shu tekstni tushunganda anda ishlaydigan qismiga qarang. Shunga tushunish qismi deb e'lon comprehension. Number 1. Percy Buttons stood on his head and sang songs because Percy Buttons turdi beshi bilan va aytdi naqshlarni chunki deydi. He wanted a piece of cheese. He liked doing this. He was a beggar. He wanted to pay for his meal in this way deydi. Qaysi to'g'ri? A'ning ma'nosi uningga bir kesim yoki bir parcha erimchik lozim deydi. B'ning ma'nosi u bunday qilishni yaxshi ko'radi deydi. C'ning ma'nosi u bir tilamchi edi deydi. D'ning ma'nosi u mushu usul bilan yoki mushu yo'l bilan o'zining tamoqining haqqini qaytarmoqchi deydi. Okay? Wanted to pay for his meal in this way. Qaysi to'g'ri? Albatta D to'g'ri. D, ya'ni Percy Buttons stood on his head and sang song because he wanted to pay for his meal in this way. Pay for his meal in this way. Okay? D to'g'ri. Number 2. The writer didn't know about Percy Buttons because author bilmaydi Percy Buttonsni chunki deydi. Yoki tunimidi She was new to the neighborhood. B. He had never called at that house before. He was a beggar, see. D. He didn't live near her. Demakchi, autor Percy Buttons'ni tanimadi chunki A'ning ma'nosi u bu malgi yengil deydi. B'ning ma'nosi u deydi, mayarga he, ya'ni Percy Buttons'ni demakchi. Never called out called at that house before. Uyni ziyorat qilib baxmagan deydi. Ya'ni Abdurning uyini demakchi. Burun ziyorat qilib baxmagan deydi. He was a beggar. Chunki u bir nima deydi? Tilamchi deydi. Ya'ni Abdurning Percy Buttons'ni tanımaganligi, Percy Buttons'ning tilamchiligi sababidan degan gap bu. D. He didn't live near her. U uning yanida turmaydi, yashamaydi deydi. Qaysi to'g'ri? A. She was new to the neighborhood. Ya'ni Abdurni demakchi. Abdur maligi yangi shunga tanimadi degan gap bu. Okay? Buni faqat tekstni tushunsangiz ishlay olasiz albatta. Xo'sh, ikkinchi mashq bu ko'p xillash mashqining ikkinchi mashqi structure. Yine kurulma, cümle kurulması qartilgan, qarang, cümle kurulma mashqi. Number 3, the writer has just moved to a new house. Autor illa bir yangi uyga ko'chdi degan gap bu. Okay? She was yesterday. She was at house, she was to the house, she was at home, she was in the home. Qaysi to'g'ri? Albatta at home. Uyda edi deydi. Ya'ni autor Yenilar bir yangi uy ko'chgan dedi qilib, tunugun u at home. She was at home yesterday. Uyda edi deydi. Okay? At home. Number 4. She gave
to him a meal for him to a meal to him. Qaysi to'g'ri? D to'g'ri. She gave a meal to him. U uningga bir tamoq qo'yadi, bir vaqt tamoq qo'yadi deydi. Okay? Number 5. A neighbor told me about him. A neighbor degan nima? Bir qo'shni. Told me. Dedi menga about him. U to'g'riliq. Bir qo'shni menga u to'g'riliq deb berdi degan gap bu. He bizim Percy Buttons was a beggar. He told, yoki he said me, yoki he told me, yoki he said. Qaysi to'g'ri? D to'g'ri albatta. He said that Percy Buttons was a beggar. Hargiz he told to me emas, he said me emas, he told emas. To'g'risi qaysi? D. He said. U dedi Percy Buttons ne bir tilamchi deb degan gap. Okay? Number 6. Everybody knows him. Hammadan unutmaydi degan gap bu. Bu maxsus tahlil qilgan tuqma jumlani, ya. Everybody knows him. Hammadan unutmaydi deydi. Bizim know him. They all know him. Each know him. Every know him. All they know him. Qaysi to'g'ri? Albatta A to'g'ri. They all know him. Ular hammasi unutmaydi degan gap. Ya'ni everybody knows him ne? They all know him desak bo'ladi demoqchi. Number 7. Bizim does he call once a month? How seldom, how long, how soon, how often? Qaysi to'g'ri? Birinchi qism kitobda bakcha qilgan tuqqani. Qancha vaqtda qanchalik vaqtda degan gap bu how often degani. Faqat mush to'g'ri. How often does he call? Bu qancha vaqtda bir ziyorat qildi degan gap bu. Bu yerdagi call degan shu call at tikilgan call. It is ziyarat qilishga call, okay? Yani how often does he call? How often deganimizda qancha uzunda ber degan yoki qanchalik vaqtda ber, okay? Javobi once a month, oyda bir qatam deydi. Xo'sh, undasa vocabulary. Vocabulary mashqi, ya'ni so'zlik mashqi nima? Number 8. A beggar is a person who bir tilamchi bo'lsa, bir odam deydi. Ya'ni qanday odam? Kaynidan bir jumlani agashtirib, aniqlab keladi bir jumlani qarang. Person aniqlab keladi demakchi. Who o'ziga bir jumlani agashtirib kelib. Asks for money but doesn't work. Pul so'raydigan, lekin ishlamaydigan degan gap. Ya'ni amni ko'rib qolaylik boshda. Asks for food. Tamoq so'raydigan deydi. Ya'ni yemaklik so'raydigan. C works hard. Qattiq ishlaydigan deydi. D is out of work. Hatta ishdan bo'shagan deydi. Ya'ni ishdan chiqib ketgan degan gap bu. Okay? Ishdan chiqib ketgan, ishdan bo'shagan degan gap bu. Unda qaysi to'g'ri sizningcha? Ya'ni bir tilamchi mundamda odam demakchi. Tilamchi mundamda odam deb tilamchiga bir ta'bir berayotgan gap bu. Izoh berayotgan gap. Okay? Qaysi to'g'ri? A to'g'ri. A beggar is a person who asks for money but doesn't work. Desak to'g'ri bo'ldi. Ya'ni pul so'raydigan lekin ishlamaydigan odam qanday tilamchi bo'ladi-ku. Okay? Agar faqat yemaklikni so'rasa qanday balkim demakchi naq to'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelmaydi. Ham ishlamaydigan odam, yemaklik so'rab qolmay, ham ishlamasa anandan keyin B to'g'ri bo'ladi. Mamliqda garchi tekstimizda pul so'ramagan bo'lsa-mu, shu tamoq so'rdi-ku. Tamoq so'rdi lekin ishlamaydi ekan-ku. Okay? Uzun gapning qisqasi A to'g'ri. Asks for money but doesn't work. Normaldagi odatdagi bir aniqlamasi qo'yadi, ta'biri bu. Okay? Number 8 tugida. Number 9, you can have a meal. Bir vaqt tamoqni yesangiz bo'ldi deydi. Only in the morning. Faqat atganda deydi. At any time, har qanday vaqtda. See, only at midday. Faqat kunning o'ttirisida deydi. Midday degan shu kunning o'ttirisi, ya'ni tushda demakchi. The only in the evening, faqat kashda deydi. Bundan qaysi to'g'ri? Ya'ni a meal ni qachon yeylaysiz demakchi. Siz a meal degan bir vaqt tamoq bor. Siz bir vaqt tamoqni qachon yeylaysiz degan gap bu. Ya'ni bundan vaqt yeylaysiz degan gap to'g'ri javobi nima? Be at any time. Qachon yeysangiz bo'ldi degan gap bu.
Demakchi biz siz tamoqni qachon yeysangiz bo'ldi degan gap faqat atigan yeysangiz bo'ldi. Tamoqni faqat atigan yeydigan narsa degan gap chiqib qoldi. Sida faqat tush yeydigan narsa degan gap chiqib qoldi. D bo'lsa faqat kashxo'ron yeydigan narsa degan chiqib qoldi. Degan ma'no chiqib qoldi. To'g'risi at any time, har qanday vaqtda. Okay? Number 10, she gave him a piece of cheese. Onunğa bir parça erimçik berdi degan gap bu. U degan ayol, she degan ayol, him degan er bu. Ayol erga degan gap bu. U desam qaysi ayolda qolmang berguchi ayol, olguchi er bo'ldimi yerda. Okay? He put the jnima of cheese in his pocket. Bit, bar, block, packet. Şimdi balımız bu ne? Bu sanalıkta nem kıldığan tecrübe talep kıldığan ya ki biliş talep kıldığan meşk elbette. Eğer siz doğru cevap veremezsiniz, herkes sizin renci kılınmaydı bu yerde. Okay? A piece of cheese ne yine kanda ibareli olduğu demek için yerde. Okay? A piece ne bulup mu? Bit demdok, yaki bar demdok, yaki block demdok, yaki packet demdok. Elbette bit desek doğru oldu, doğru cevabı. He put the bit of cheese in his pocket. Yani piece degeni ayadaki. Aldı da she gave him a piece of cheese dedi o ya. İçerideki piece ne? Bit ile ifade edilir. Bit degen şu azırak. The bit of cheese yani piece qo'shib kirmayapsiz. Bar desak, bu chocolate qo'shiladigan miqdor so'z. Yoki sopun qo'shiladigan miqdor so'z. Block degan endi yomon cho'ng bir parcha qartilgan block degan. Yomon cho'ng bir narsa qartilgan. Kichik narsalarga ishlatmaymiz. Paket bo'lsa bir qop bo'ldi. Masalan biz magazindan sotib olganda bir qop sotib olamiz bu qipi bilan. Miyada abdur u tilamchiga qanchalik erimchik berdi degan gap bor. Shu bir parcha erimchik berdi degan gap bor. Bir paket bermidi, bir paket desa degan bo'lsa, bir bo'liqni kutatib qo'ydi degan bo'ladi. Undan emas. Demak, piece bit qatan. He put the bit of cheese in his pocket, okay? Number 11, he calls at every house in the street. Bu ko'chadagi har bir uyni ziyorat qiladi degan gap bu. Dablo hejimizmi everyone dedi. He shouts at, calls, cries out at, visits. Qaysi to'g'ri? Visits to'g'ri. Shu calls at degani shu visit tam, okay? Visits tam. Number 12, all the houses in our bizimizma are the same age and size. All the houses degan hamma uylar degan gap. Qayerdiki? In our bizimma dedi. Bizning plan yerdagi dedi. Are the same age and size. O'xshash yoshda va razmida degan gap bu. Ya'ni bizning plan yerdagi uylarning hammasi mumkin yeshi tang, yeshi va razmisi tang, cho'ng kichigi tang demakchi u. Okay, o'xshash vaqt silingan cho'ng kichigini o'xshash demakchi u. Endi pasaqlanmaga streetma, wayma, roadma, route'ma. Albatta street. All the houses in our street are the same age and size. Okay. Xo'sh, eng oxirgi mashq sentence structure. Jumla qurilmasi. Mashqqa qarang. Arrange these groups of words in the correct order. Buni so'z guruhlarini to'g'ri tartibda o'rinlashtiring degan gap bu. Then check your answer against the text. Ondan javobingizni tekstga solishtiring degan gap bu. And a glass of beer. He calls for a meal at every house and always asks in the street once a month. Nurg'un so'zlarkan bular. Yoki so'z guruhlari. Bularni qanday to'g'ri tartibda o'rinlashtirsak, to'g'ri bir jumla chiqadi. Bu jumla amaliyot tekstdan elingan jumla. Undan bu o'zingizga xosmi? Albatta o'zingizga xosun. Buni hargiz sal qarmang. İşlemsem bulduğu düşünü aldım deb. No. Engiliz tilini tushunib ham o'rganib olgan til emas. Cho'qim nurg'un emgak qilib, mashq qilib, baxchiq praktik qilib anda o'rgangan til. Unda olsa, shu jumlani to'g'ri bir ishlab, andan keyin tekstga solishtirib boqaysiz.
Anandan keyin ma ders tugidi desangiz bo'ldi. Okay? Bundan olsa ko'p rahmat. Jafo chekdingiz. Yana davomli tirishqaysiz. Biz bunda keyingi darsimizda ko'rishaylik. Keyingi darsgacha aman bo'ling. Allohga emanet. Thank you very much. See you in the next lesson. Bye bye.